Salam, mening bilimdon o'quvchilarim. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Darsga tayyormisiz? Tayyor bo'lsangiz, savod ta'limi darsini boshlaymiz. Darsning mavzusi: to'g'ri o'say desangiz. Darsning maqsadi: o'qituvchi yordamida voqea ketma-ketligini saqlab, gapirib bera olasiz. Turli holatda odobli so'zlarni qo'llana olasiz. Endi o'quvchilar, kayfiyatimizni ko'tarib olamiz. O'g'il bola pahlavon, kuchga to'la zo'r bo'lsin. Marddek tursin maydonda, yuragida qo'r bo'lsin. Endi o'quvchilar, bugungi sanani yozamiz. Va birinchi topshiriqqa qaraymiz. Juftlab berilgan so'zlarni o'qing. S va Z tovushlarini talaffuz qiling. Jarangli tovushlarning tagiga chizing. Yozib bo'ldikmi o'quvchilar? Yozib bo'lsak, ikkinchi topshiriq. She'rni o'qiyman, diqqat bilan eshitamiz. Salim, Salim, Salimjon. Buncha bo'lding sen nimjon. Kaptok misol semirding, go'yo taning xamirjon. Hech bir chiqmay oftobga. Ranging o'xshar betobga. Uyqu bosib ko'zingni qaralmaysan kitobga. Aytaversak bir chetdan. Doim qochding mehnatdan. Hech qilmaysan zariyatga. Aslo barmi g'ayratdan. Salimjon, nimjon. Endi o'quvchilar, Salimjon qanday bola deb o'ylaysizlar? Uning bo'y bastini, ko'rinishini ta'riflab, ustozingizga so'zlab bering. Dördüncü topshiriq. Salimjon uchun maslahatlar yozing. O'quvchilar, sizlar Salimjonga qanday maslahatlarni to'g'ri deb topsangiz, shu maslahatlarni yozing. Beşinci topshiriq. Maqolni ko'chirib yozasizlar. Quyosh, havo, tanga davo. O'quvchilar, rasm daftarlaringizni ochib, mana shu maqolga oid rasm chizing va ustozingizga yuborishni unutmang. Beşinci topshiriq. Matnni o'qiyman, diqqat bilan eshitamiz. Yozda. Yozda men, Ahmad, Marat aromgohda dam oldik. Biz quyosh, suv, toza havo qo'ynida mirqib dam oldik. Aromgohda ko'p qiziq kitoblar o'qidik. Sport bilan shug'ullandik. Ahmad shaxmat o'yiniga qiziqadi. U shaxmat musobaqasida qatnashdi. Dam olish bizga juda yoqdi. O'quvchilar, sizlar qayiqning rasmini daftarlaringizga chizasizlar. Va bugungi dars sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, qayiqni yashil rangga bo'yaysiz. Darsda siz biror bir topshiriqlarga ulgurmagan bo'lsangiz, sariq rangga bo'yaysiz. Agar siz bugungi darsda biror bir topshiriqlarni tushunmagan bo'lsangiz, qayiqni qizil rangga bo'yaysiz. Uyga vazifa, 6-topshiriq.
61-ci bit. Şiirni yad alasız ve oğul balaga ve kız balaga xas fəzilətlərini aytib salıştırasız. Sağlam, baquvat bolish üçün nimalar qilish kerakligini ustozingizga sözləb berasız. Xayr oquvchilar, sağ bolingizlər.